Sizni kuningizni faqat shovla bo'ladigan bo'lib qolibdi-yu. Dushanba kuni ham shovla. Endi u oshpaz Xorazmdan keldi, endi shunaqa bo'lib Endi qoldi. ko'rsam, yana shovla, men ham shovla qilyapman. Sani shovlang boshqa, ukajonim. Rahmat. U boshqa, bu boshqa. Endi ani Fariddin. Shukur shovla bo'lib qolmaydimi domanda? Sizni kuningizda faqat shovla bo'lib qolibdi-yu. O'rtoqlar, qo'linglar. Voy, Nima maynavatchi? voy, Obid aka, bekor qildingiz lekin. Men endi aralasha olmayman. Gelmaysan, shukur shovla bo'lib qolmaydi. Shukur shovla qozaning ko'li. Sen kulyapsan ustidan olib. Ya. Tugadi, Voy. tugadi. Tugadi, ey. Bu o'ziniki qiladi shekilli, shukur o'zimniki deb. Ya. Shukur aka, Voy, hazillashyapman. Mikrofon olib tashlayman buni bo'ynidan. Mana bundan tushunmadingiz o'chiring. mikrofondan. Voy, shukur shovla bo'lib qolmaydimi? Ey, ey. Voy, Obid, o'zingdan ketyapsan, ukajonim, ey. Voy. Voy, eshitdinglarmi, o'rtoqlar?